Qishloq va bu yovuz masxaraboz kundan kunga xavflilashib ketmoqda va endi u yolg'iz emas. Pashta ertalab bo'lib qoldi, lekin biz Mamatga o'zimizga, ya'ni joy qurishimiz kerak. Shu qanaqa joy bu yoqda bizani ekinimiz bo'ladi. Shederni mana bunaqa qo'rqinchli qilib qo'yishi, atmosferani qorong'i qilib qo'yishi o'yinni yanada qo'rqinchli qilyapti. U yaxshi ertalab bo'lyapti. Yaxshi tayyor. Joyimiz ochildi. Ana endi biz o'zimizga mana bu yerga ekin ekamiz va ekin ekishimiz uchun bizga birinchi bo'lib мотыга kerak bo'ladi. I can see you. What the? O'zimni o'zim ko'ryapmanmi? Qanaqa g'alati savol bo'ldi bu? Hop, bizda suv zaxirasi bor, mana tuganmas, olganman. Bu yoqdan suv qo'yamiz. Xo'sh, yana suv olib kelaman. Nimani ovozi bu? Ovoz yomon cho'chityapti borgan sari. Ha, ha, keldi. Keldi. Uchib ketdim. Man yurib kelishini qaranglar. O, unaqa. Nima bu? Nima unaqa katta bu? Dema. Uy. O'ling, bittada o'ldiryapti. Yo'ma-yo. Hali joyimni qurib olmaganman eng qizig'i. Joyimni tinchgina qurib olay tez. G'alatdan g'alat holatlar paydo bo'lyapti. Har xil ovozlar eshitilyapti. Men ko'zimga narsalar ko'ryapman. Kimdir yurgan deb otdi, keyin yo'q qo'yapti. Mana bu житель ham shar. Shar uchyapti, shar, shar, shar. E'tibor beringlar. Qattaligimizni yana biladi. Yo'q. Qani? Oh! Oldimda paydo bo'lganini qaranglar, bu yaramassi. Yomon tez uradi. Voy biling. O, qoch. Qoch. Bam. Ikkinchisi yomon uradi. Ko'rmayapman man bu tura. Ha, endi ko'rindi. Armorni yevordi просто. Umuman durabilitysi qolmadi. Просто алмаз qidirib chiqqanlarim просто bekor bo'lib ketdi hozir. 1 2 3. What the? What the? Nima bu? Boshlandi. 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 Ha, qani? Блин, hamma yoq qorayib qorayib ketdi. Ana yana bitta shar. Osmonga uchib ketyapti. Блин, bu Pennywise meni yomon cho'chityapti. Nima u? Derazam old. Nima u? Derazam oldidan o'tib ketdi. Nima u? Nima u? Nima edi u? Nima edi u? Ovoz ovozlarni eshityapsizlarmi? Yo faqat menga eshitilyaptimi? Kulma. Va nihoyat ertalab bo'ldi. Ah! Bu nima bu? Kim bu sharlarni qo'yyapti? Или kim? Kimdir meni kuzat, aniq kimdir meni kuzatyapti. Shuni bilyapman. Aniq kimdir meni kuzatyapti. Qanaqangiz? Oh, Nine! Nimaga bu o'zidan o'zi paydo bo'ladi? Cho'chitib yubording. Los мозги. A bu o'lgan edi-ku. Ah, ah, nima bu? Ekranim qorayverib cho'chityapti bu boyidan beri. Nin qanaqa suv bu yana meni uyim oldida paydo bo'ldi. Yo'qoladimi? Yo'qolmayapti. Ha, va nihoyat. Bo'ldi. Yo'q bo'lyapti suv. Menga bitta ideya keldi. Ya'ni Pennywise bilasizlar, uy ichkarisiga ham kira oladi. Shuning uchun pastki qavatga baza qurish va aynan bazamiz mana shu tarafdan bo'ladi. Kulishini qaranglar. Ana endi daraxt olib kelishim kerak. Блин, qorin och, hech narsa yo'q yeyishga. Bor, lekin pishirishim kerak. Yig'. Ah, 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 paydo bo'lgan joyingni qara, cho'chtording la'nati. Ah, qo'ylab kelishini qaranglar, iflos. Yo'qol. Onasini emsa shunchalik ham qo'rqitadimi, ha? O'zi bilib turuvdim shunaqa narsa bo'lishini. Ah! Ey, o'yla, sanmiding? Kallaginangga nima otdi deyman? Atmosferani qaranglar. O'ta qorong'i. Hamma yoqni zulmat qoplagan. Nima kulishi ham cho'chityapti. Buni qaranglar. Просто oyga gap bo'lishi mumkin emas. Atrofini bo'ldim. Keyin olib chiqishim kerak. Tuman o'ta tuman bo'lib ketdi hamma yoq. Ah! Ey, блин, cho'chitdi. O'ldir, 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 o'ldir. O'ldir, o'ldir, o'ldir. Uy, блин. Ey! Endi bu kelyapti oldimga. Suv olaman, yo'qolaman. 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 Ah! Ah! Pastda yurgan ekan. Urib yo'qolib ketdi. Bizda va nihoyat bitti. Pas bitdi. Va biz buni ham bundoq qilib qo'yamiz va mana. Ana endi biz bu yoqqa ham tushib keta olamiz. Va ana endi bizni basementimiz bor. Ana endi bu atrofni shunchalik yoritish kerakki, bunaqangi fog paydo bo'lmasligi kerak. Ketdik, sham yasab kelamiz. Yana qorong'ulik egalladi qishloqni va ana endi bundan ham battar holat kutishi mumkin bizani. Shuning uchun ehtiyot bo'lamiz. Ah, mana, mana qarab turibdi. Nimaga shar ko'tarib turibdi bu? Yaxshi o'rtoq emasman-ku. Sen qayerdan bilasan mani yaxshi o'rtoqligimni? Bilmaysan-ku mani yaxshi o'rtoqligimni. Mana. Yaxshi o'rtoqligimni qayerdan bilding? Kema, yaqinlashma, yaqinlashma. Ma. Bir urushda o'ldirib qo'yyapti, bir urushda. Mana qayerdan ko'ryapti bu? O'zi hozir kelib ketdi. A, mana la'nati. Uy. To'xta. To'xta. Ma la'nati. Yugurishini qaranglar buni. Блин, buni yugurishini, yugurib yurishini qaranglar. I can see you deydi. Ana endi ichkarida paydo. Yo'q, iltimos, ichkarida paydo bo'lma. Uxlayman. Iltimos, iltimos, uxlashga qo'y. Bo'ldi, uxladim. Lekin bu yaramas hali ham meni oldimda. Va u meni o'ldirmaguncha qo'ymaydi, shuni bilaman. Va endi men uni o'ldirishim kerak. Bu aniq. Uyim ichkarisiga kirib oldi. La'nati, chiq. Блин, bu necha marta? A, tamom, tamom. Kiyimim уже yo'q. Va nihoyat o'ldi, lekin umuman foydasi qolmadi va kiyimlarim bor butligicha sinib ketdi. Bu juda ham yomon, juda ham yomon. Ah, uy, paydo bo'ldi. Uy, uy, la'nati, yo'qol, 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 yo'qol.